Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bir narsani ko'proq xohlaydi. Bugungi baxt, bugungi ko'zlardagi quvonch har bir ota-onada, har bir farzandda bo'lishni xohlaydi. Bugun mehribon o'g'il Begzodbek dadalarining shukrona kunlari bilan qutlash maqsadida bizni xonadonga taklif qildi. Hozir xonadonda hech kim hech nimani kutmayapti. Mehribon ota Abdulhamid ota hamda mehribon ona Jo'rag'on onaga quvonch ulashamiz. Ko'ramiz, xonadonda bizni nimalar kutib turibdi ekan. Sağ ol. İzlerimde paylam yürgen nedem var. Baktımda görülmez sence adım var. Otasını derdine bay digerler. Benim otamdan bayman çünkü adım var. İzlerimde paylam yürgen nedem var. Baktımda görülmez sence kirib yursinlar mehnatlarim rohatini yursinlar onam bilan birga davron sursinlar men odamdan boyman chunki odam bor men odamdan boyman chunki odam bor onam bor kimdan kamim bor men odamdan chunki onam bor birovdan davring keldi surib qo'ying o'g'ildan ko'ksingga bir urib qo'ying davlat pulda emasligin ko'rib qo'y sen onangdan boysan chunki onang bor davlat pulda emasligin ko'rib qo'y sen otangdan boysan chunki otang bor kimdan kaming bor sen otangdan boysan chunki otang bor onang bor sen eng baxtli bor sen otangdan boysan chunki onang bor sen otangdan boysan chunki otang bor turguvchi ota onang bor. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Onajonsiz. Abdulhamid otam qayerdalar? Deydilar. To'g'mi ishdalami? Yaxshimisiz. Mana bu haqiqat. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi haqiqatan ham surpriz qilib kelar ekan buni. Surpriz qilib keldik. Bugun otamizni xonadonda deb kelgan edik. Tog'im ishga ketib qoldilar. Ketib qoluvdilar-da. Haqiqiy mehnatkash, oilaparvar inson. Mana ko'rib turibsizlar, o'zbek otalari, o'zbek onalari shunaqa. Hattoki o'zini shukrona kuni-kuni ham farzandimga nimadir ilinay, farzandim uchun nimadir topay deb tunuka mehnat qiladi. Bugun qo'llari qado bo'lib farzand ulg'aytirgan. Bugun farzandi uchun jonini berishga tayyor bo'lgan ota bilan onani ko'rishlik uchun xonadonga kelgan edim. Lekin yuzlardan nur yog'ib turgan onani ko'rdim. Bu men uchun eng katta baxt. Begzodbek, bugun yaxshi niyatlar ila yurakka tukkan ekan-da onajon, yurakka tukkan ekan. Bir donada meni bo'lman, bir dona. Siz bugun quvoning bir narsadan, ona. O'g'lingiz rahmat aytmoqchi bo'ldi xolos. Ha. Jannatim onamga, davlatim otamga men o'zimning rahmatimni aytmoqchiman. Bolalikda shuxlik qilgan turman. Kezik kelgan paytda o'zim bilib bilmasdan ko'ngillarni balkim og'ritib qo'ygan turman. Men buning uchun
boyliklarimdan kechirim so'rayman. Musofirchilikda har kuni bir narsani sog'inaman. Jannatim onamning islarini sog'inaman. Davlatim otamning menga boqib turgan nigohlarini sog'inaman. Ota-onasini bag'rida yurgan farzandlar eng baxtli farzandlar. Negaki bir bor bo'lsam otasini ko'radi, onasini isidan mazza qilib bahramand bo'ladi. Bugun men musofirchilikda bo'lib qoldim. Aka, bir niyatim bor. Har gal duo qo'yim onam, jannatim onam guldastasini onalarga berganingizda ichimdan bir nima o'tib havas qilar edim. Xudo xohlasa onamning ham qo'llaridan shunday gul bo'ladi niyat qilgan edim dedi. Bugun ana shu go'zal niyat amalga oshdi. Qo'lingizga duo qo'yim onam guldastasini berdi. Duoingizni olib yurishing nasib qilsin. Qoshida aylanib o'rgilar. Jon desalar jonimni ham beray. Boshimni ko'tarib bo'lsa ham ota-onamni hajlarga olib boray. Mehrimni beraylar yuraklar. Qo'lidan yetaklar, yetaklar. Xasta hol bo'lsam-da emaklab ota-onamni hajlarga olib boray. Hayotning g'amini yemasdan bugun hech ertaga demasdan. Sochlarida oqlari ko'paymasdan ota-onamni hajlarga olib boray. Dunyoda yolg'iz bir ovunchim qolmasin yurakda o'kinchim. Allohim sendan bitta o'tinchim ota-onamni Ka'balarga olib boray. Qoshida aylanib o'rgilay. Jon desalar mayli, jonimni ham beray. Boshimni ko'tarib bo'lsa ham ona jonimni hajlarga olib boray. Ota jonimni hajlarga olib boray. O'g'limdan mana shunday go'zal she'r eshitaman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q. O'ylamaganmidingiz? Ona mana shu so'zlar hammasi sizni mehribon o'g'lingiz so'zlari. Ulg'ayibdan-chi, Bekzodbekni men yaxshi tanirdim. Bekzodbek bir donada meni bo'lam. Anchagina ulg'ayibdi. Ilohim niyati bitta ekan bu yigitni. Qo'ng'iroq qilganda quvonuvdim men. Ochig'ini aytaman. Ko'rvoq baxtiyor ota bilan baxtiyor ona degan edim. Yaxshi niyatlar ila bugun davlatlari otalariga onajon mana shu Ka'batullohni yubordilar. Mana shu Ka'batulloh omonatni otamlarga o'zingiz topshirib qo'yasiz onajon. Bismillah. Bitta ochib ko'rsatay ona maylimi? Qarang. Mana shu do'ppini kiysizlar tog'am. Do'ppini kiyib rasmga tushib jo'natsizlar. Bu niyat bitta. Bu oppoq do'ppi onajon bitta niyat edi. Xudo xohlasa musofirchilikda bir narsani so'rayapman. Oborgan kuningizda do'ppini otam ta'birladi, kiysizlar. Xudo xohlasa ana shu yerlarga kiyib duo qilsinlar degan niyat qildi. Niyatiga yetsin onajon hamda farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi uchun maxsus tayyorlanayotgan o'sha mehr shirinligimiz davlatim otam degan go'zal shirinliklar bilan bugun sizni ko'nglingizga otamni ko'ngillariga quvonch ulashmoqchi bo'ldim. Ona turmush o'rtog'ingizga barcha yuragingizda so'zlaringiz bor-da. Niyatlaringizni bildiring. Ertaga bu video chiqqandan keyin tog'am albatta ko'radilar-a. Allohim. Xo'jayinimlardan ming marta rizoman. İnşallah. Ming marta roziman. Meni hiçcham, menga hiçcham yomonliklari yo'q. Doim yonimdalar. Allohim kasal bo'lsam doim yonimdalar. Shirin so'z gapiradilar menga. Hiçcham ichimda o'ritmaydilar. Nima ishim bo'lsa qilib beradilar. Juda ham minnatdorman. 33 yil yashadim. Xo'jayinim ikkinchi turmushimlar 33 yil yashadim. Juda ham yaxshi hayot kechirdik. Men juda ham minnatdorman. Mana shu bolani Allohim menga farzand bermagan, boqib farzand qilib olganman. Shu bolani ikkalamiz o'rtada oq yuvib, oqtarib, katta qilib, mana kelinim, mana nabiram. Shu kunlarga yetib keldik. Inshaalloh. Allohim. Ona qarang. Menga degani ham bor ekan, Xudoim. Mehr bergan inson albatta mehr oladi-da. Bekzod. Shunaqa ekan. Anchagina ta'rif aytdi-da. Qayta orada yig'lab ham oldi. Jannatim onam baxtimga sog' bo'lsalar bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Dunyoni talqon qilaman onam uchun. Otam uchun borimni beraman. Tizzalariga boshimni qo'yib, onajon sizni yaxshi ko'raman deb baralla-baralla aytsam bo'ldi. Menga eng katta boylik bu hayotda ana shu ikki boyligim degan so'zdan aytdi-da, umridan baraka topsin. Minnatdor roziman bolamdan. Inshaalloh. Minnatdor roziman. Ona doim yonimda. Orzusida bu. Kasal bo'lsam oldimda o'tiradi. O'rib qolsam nima qilay deb o'tiradi oldimda. Yuring, oboray anaqlarga aylantirib kelay, Toshkentlarga oboray deydi. Men o'zim bormayman.
Yok, bolam korkma, men bormayma, özüm barıp gedeyim. Begzod Bey'e telefon qila olasizmi? Bitta qo'ng'iroq qiling. Qo'ng'iroq qiling. Keling. Begzod Bey'in ayollari. Otangizlarga baribir niyatingiz borda, tog'am ertaga videoni ko'radilar-da. Niyating bo'lsa gapir va dadangga niyating bo'lsa. Tilaklaringizni eshitmoqchiman. Tilaklaringda ayt. Bitta so'z ayt, Begzod Bey'in o'rniga ham. Dadajon sizni yaxshi ko'raman, bitta ayting. Dadajon sizni yaxshi ko'raman. Eng katta orzu, eng katta baxt. Nabiralar qaraysizlar, nabiralaringizga kelasiz ham bittasi. Mana u bitta so'z, nabiram, mana jiyanim. Kim qiz? Maza yaxshimi? Yaxshi. Begzod Bey nima gap? Yaxshimisiz? Kimchilik? Ye, mana mana. Bitta ko'rsatib qo'yay. Mana mana shu mehribon o'g'il bugun bizni xonadonga taklif qilgan. Onajoningizga yuragiga so'zlarni bitta ayting onamlarga. To'g'risi hayotdaman. Bitta onajon sizni yaxshi ko'raman deb ayting bo'ldi. Qani? Joy vazlarga borishga nasib topiladi. Yaxshi ko'raman onasini. Umring uzun bo'lsin. Umring uzun bo'lsin, rizqing ulug' bo'lsin. Alloh panohida o'zi asrasin. Amin. Amin ko, amin. Doim mana xizmatlaringni rohatini ko'rib yurgin Allohim. Amin. Amin. Xursandchilik bo'lsin, yaxshilik kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Amin. Beatar beshikas ko'p qatorda Allohning panohida bo'lib, islom ham shulardan kelgan bo'lib. Alloh. Onajon bir savol qiziqtirdi mana. Hozirgi ayni damda dunyodagi eng baxtli ona kim? Menda. Menda. Ona. Shunda turib meni bolam eslabdi-yu. Har doim qaysi bir inson sizga dunyodagi eng baxtli ona kim deb savol bersa, baralla men deb yuring. Bugun sizni mehribon farzandingiz bilan o'rtangizda kichkinagina bitta ko'prik bo'lganligimdan, yana bir otaga, onaga mana shunday quvonch ulashganligimdan xursandman. Otamni go'zal yoshlari, shukrona kunlari muborak bo'lsin. Kelganliklaridan keyin men olib kelgan mana shu go'zal omonatni chiroyli qilib otamga topshirib qo'yasiz. Birgalikda hajlarga boringlar, yuzlarga kiringlar. Rahmat.